Moskvada 3-fevral ertalabdan 4-fevral kechki paytgacha bir oylik me'yordan ko'proq qor yog'di. Bu haqda Moskva meri o'rinbosari Pyotr Beryukov ma'lum qildi. Vaziyat ancha murakkab. 3-fevral ertalabdan 4-fevral soat 21-gacha 38 cm qor yog'di. Bu esa fevraldagi me'yordan ko'proqdir, deb aytgan Beryukov. Beryukovning ta'kidlashicha, qor miqdori oshib boradi. Uning aytishicha 5-fevral oxirigacha yana 15-20 cm qor yog'ishi mumkin. 3-4-fevral kunlari Moskva va uning atrofidagi hududlarga kuchli qor va muz yomg'iri yog'di. Ob-havo mutaxassislarining ma'lumotlariga ko'ra, bunday kuchli qor yog'ishlar 100 yilda bir marta bo'ladi. Hukumatning ma'lum qilishicha, yomon ob-havo sababli Moskvada 2000 dan ko'proq daraxt ag'darilgan. Bir kishi halok bo'lgan va bir necha kishi jarohat olgan. Moskva meri Sergey Sobyanin shu munosabat bilan o'quvchilarning maktablarga borishini erkin qilib belgiladi. Kuchli qor yog'ishi ertaga ham tugamaydi. Yo'ldagi vaziyat murakkab bo'ladi. Yaxshisi shaxsiy mashinada yurmay turgan ma'qul. Maktablarga borishni erkin deb e'lon qilamiz, deb yozgan Sobyanin Twitter'da. Moskva kommunal xizmatlari shahar ko'chalaridan 960 ming kub metr qor olib chiqishgan.